ko'rtirgan bu uskunalar Germaniyaning Inotek firmasini zamonaviy eng oxirgi texnologiyalar asosida ishlab chiqilgan qurilmalar bo'lib, mexanik zborkada yig'ilgan mahsulot. Bu yerga keladi, bu yerda 6 soat vydirishkada turadi. Chunki bu yerda klimat rejimi shunday tashkil qilinganki, bu yerda atmosfera bosimi, temperatura, namlik o'sha berilgan normal sharoitda yaratilgan. Bunaqa idealni laboratoriya O'rta Osiyo regionida yo'q degan bo'ladi. 6 soat vydirishkada turgandan keyin bu shchotchiklarning har bittasini kalibrlash jarayonidan o'tadi. Kalibrlash jarayonidan o'tgandan keyin har bir gaz hisoblagichga kalibrlash qiymatlari beriladi. Относительный прогрессия deydi. Kalibrlash qiymati berib turib, uni elektron izborkaga beriladi. Elektron izborkada blok korreksiya deydi, plata o'rnatiladi. Plata mana shu bergan koeffitsiyentlarni koeffitsiyentlarga qarab turib, o'sha narsani korrektirovka qiladi. Gaz hisoblagichlarini ishlab chiqarishda asosan laboratoriyaga katta ishonch bildiriladi. Bu jarayonda mexanistik tekshiruv va kimyoviy moddalar bilan ishlash jarayoni ketadi. Birinchisida mexanistikda asosan sifatga qaratiladi. Bu jarayonda kraskani aniq Yevropa standartlari asosida tekshiriladi. Ximichiy kimyoviy protsessimiz asosan BASF Germaniyaning texnologiyalari bo'yicha tekshirib amalga oshiriladi.